Hammaga salom, do'stlar, men ismim Abu Bakr o'zim, yangi videoga qo'sh kelibsiz. Bugun videoda men bir o'zim emasman, voy ha, bugun videoda men bir o'zim emasman, har doim Abu Bakr 62. Hammaga salom, do'stlar, men ismim Abu Bakr 62, yangi videoga qo'sh kelibsiz. Bugun videoda Lada Perron uzatamiz. Oxiri videoda atatila bo'lganini men aytaman. Atatila emas, olib tashlaymiz. Xo'p. Mana shu o'yinni qoyoqdiringlar so'raganlar, mana qoyoqdirganman. Qor ha, qoyoqda dedi. Bugun videoda Lada Piora mashinasi. Ha, albatta. Obbo. Xo'p. To'rtta balon. Albatta, kamera yo'q. Xo'p. O'zim bilan anaqa kelib asbob uskunalar. U mashinalarni tortgan shu balonni normallashtirish mashinani olib kelib qo'ydim. Bemalol shu qo'yib qo'yamiz endi. Shunaqa. Voy, yuqoriga kirib qolgan. Ha, qayerda? Man qoyoqdirganman. Afrasiyob poyezd o'tyaptimi? Bu? Hali yo'q. Ha, bu. Afrasiyob tezroq poyezd o'tib ketdimi? Toshkentda Samarqandgacha ketdi endi. Bo'ldi. Asbob uskunalar maniki. A, bu mashina ichiga kirib qoldi. Voy, bu. Alashtirib olamiz. Daraxtga. Ey, shu daraxtga kimlar kesyapti? Ey, daraxtdan kesmay qo'y. Ey, daraxt kesuvchilarim. Daraxtni kesyapti. Ekologiyani asraymiz-ku, ekologiyani. Ha, bolani alashtiramiz. Ey, daraxt kesma, ekologiya asraymiz. Lekin daraxt kesyapti qaki. Hozir bugun videoda Lada Piora mashinasi tuzatamiz. Xo'p, alda xo'p. Ey, kesma! Xo'p, shuni daraxt kesyapti. Anaqa bo'lgan. Obbo. Daraxt kesganlarni yomon ko'raman. Ekologiya asraymiz. Baba ekologiya bo'ladi. Ekologiya mana bularda to'g'ri saloni. Zavod bu nima zat bo'ldi. Hozir. Ana bu. Hozir. Hozir. Ahmoq odam, daraxt kesma. Hay bo'ldi. Bola yangi balon olib keldi, olib kelish kerak. Bu bagajligini bekitib qo'y. Tez ol. Ana qilib qoldi, ana. Obbo. Bakki, odam jahldor bo'lgan ekologiya asraymiz. Daraxt kesyapti. Eyo. Xo'p. Zat hozir. Ana zat bo'ldi. Ay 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 ay. Obbo, yana bir marta boqdigi. Hozir. Uchta balon alashtiramiz. Piora ham. O'zbekistonda Lada Piora juda kamayib qolgan. Qozog'istonda Lada Piora bor, Rossiyada Lada Piora bor. Mana hozirgi musulmon tilida gapiryapti, arab tilida gapiryapti. Arab tilida tushunarkanmi? Ha, biza musulmonmiz-ku. Yaqin haftalardagi, ha, esdan chiqib ketdi. Video boshlanib kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar, biza 1000 taga bo'lishimiz kerak. Albatta, izohlarda yozib qoldiring. Блядь, deb yo'q. Bu. Ay, issiqlab ketdi. Yana oxiri balon qotdi. Yana o'zasiga yuguradimi? Ha, albatta. Bog'i yana daraxt ketyaptimi? Hozir. Abu Bakrga yana boshliga bu oxiri balon qotdi. Oxiri balon qotdi. Ahmoq. Boshqa yoqqa ket, ana ket, Qozog'istonga ket, gaplarga. Ketma! Ekologiya aslida to'g'ri, ahmoq odam daraxt kesyapti. Afrosiyob poyezdi yana. Ana Afrosiyob poyezd, ana poyezd. Poyezd o'tyapti. Afrosiyob poyezdi. Poyezd oldiga kelib qolman, chunki poyezd oldiga poyezdga asli, chunki poyezd. Afrosiyob poyezdi endi Toshkentga qaytyapti. Yana kanonkani ana ketamiz. Okey, mana orqada eshik ketamiz. Beri. Bok kelmayman, daraxtga ketyapti ahmoq. Hozir o'zim militsiyaga telefon qilaman. Ya, militsiyaga telefon qilmayman, ishlamaydi. Ha. Jinoyatchilar qo'lga olindi. Bo'ldi. Yangi soni asfalt yo'qolib bo'lgan. Albatta. Hey bu. Xo'p, oxiri bola o'g'ri. O'g'ri menga emas. Bu narsa ishga olsam bir olib tashlaymiz. Ha, shunaqa daraxt kesmoqchi bo'lyapti, balki daraxt kes. Xo'p, ekologiya asliymi? Chunki daraxtni kesyapti, mo'y anasamiz, yangi shug'ullanishini. Xo'p. Zat bo'ldi. Arashlamiz, yangisini qo'yamiz. Hozir yangisini qo'yamiz. Jahi kesib shunaqa. Ha. Hop, hozir. Yangisini qo'yamiz. Eski chatoq harakatlanmaydi. Bo'lmayman, tezroq yo'lga chiqamiz. Hozir bo'ldi, o'tiraman. Xo'p. Qoqchilarga yoqqan bo'lsa, albatta izoh qilib yozib qoldiring. Ha, misol chiqmagan misoliga keyin. Xo'p, tezroq ichini, xo'p. Xo'p. Yangi komyuter tayyor. Bagajni yopib olamiz. Bu narsam bor edi, solib qo'yamiz va bagajga solib qo'yamiz. Sol. Ha, soldim. Qanaqa kerak bo'ladi, yopib qo'yamiz. Ha, roli shunaqa bo'ldi. Vas 21:07 ruli, balki vas 21:05 ruli, balki nimaga Kalina ruli bo'lishi mumkin, albatta izoh qilaverasiz. Qani! Zavod! Ketdik! Hozir bo'ldi. Bo'ldi, zat bo'ldi, mashina ishga tushdi. Bo'ldi, qizi piyoda yetib. Hop. Ketdik. Bo'l! Hayda. Kamera taq. Eshikni yop. Eski ruli qo'yamiz. Voy. Hop, ikkaloga yana oxirida bu odamni qamab tushadi. Uyga ketdik. Raketimiz bor qorda. Ha, yo'lchida yaxamay bo'lib qoldi. Aha. Ha, olgan, o'nasini kimga bo'lsa o'nasini. Ha, mayli ketdik. Haydadik mashinamizni. Ketdik. Hayda. Trafik qolamiz. Daqiqa. Nega bo'lmayapti? Avtohalokatga o'tirmizmi yoki yo'qmi? Deb qiziqib avtohalokatga o'tirib qoldi. Hayda, hayda. Sizlarga xayr, salomat bo'ling. Xayr, sizlarga kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Xayr, xayr. Yaxshi qo'yinglar. Bitti. Xayr, qaytdik. Xayr, xayr, sizlarga kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Biz 100 ga bo'lishimiz kerak. Kommentariyani yozib qoldiringlar. Xayr sizlarga. Video Abu Bakr 62 va Abu Bakr 100 videosi tugadi. Voy Abu Bakr qayda? Bu.